Bugun обед da bizada palov. Ko'p ahvolda palov pishirmabman ekan, shunga bugun bir palov pishiring deb bismillah deb gashir qilishdan ishni boshladim. Ayrim bir chiqonlar bu videoni o'tirib beringlar. Videoni oxiridan ko'rib, asab bo'lib, no deb gap topsam ekan, no deb negativ yozsam ekan deb asablaringizni ham buzib, vaqtlaringizni ham yo'qotib o'tirmanglar. Hamma ham ovqat pishiradi. Birda kam bo'ladi, birda sho'r bo'ladi, birda kuyib ketgan vaqti ham bo'ladi, birda o'xshamagan vaqti bo'ladi. Tan olinglar vijdon bilan. Man palovni shu retseptda pishiraman. Kimadir bo'sh palov yoqadi, kimadir qattiq palov yoqadi, kimadir o'rtacha palov yoqadi. Sizlar ham pishirgan ovqatlaringiz kimadir yoqmasligi mumkin. Kimnidir mehnatini qadrlash kerak. Bo'lsa bo'lmasa yozavermaslik kerak. Yoqsa ko'rish kerak, yoqmasa o'tirib berish kerak. Muhimi, odamgarchilikni yo'qotmaslik kerak. O'zim ham tadbirkor ayolman, uyga yordamchi qiz ham olib qo'yibman. Bunga pishirtirsam ham bo'ladi. Lekin o'zim ovqatlar pishirib videolar qo'yish menga yoqib turibdi. Shuning uchun ham pishirib videolar qo'yaman. Man hayotda nechuk bo'lsam borimni borimcha ko'rsataman. Hayotda boshqacha, internetda boshqacha bo'lishni xohlaman. Shu o'rinda qisqacha reklama. Bizlar 3000 so'mdan shampun kraskalarimiz kelgan. Ham shampun, ham kraska ikkitasi birda kelaverasizlar. Bir pachkasi 3000 so'mdan do'konimizda bor. Sizlar bilan gaplashib palovimiz ham pishdi. Yoqqan bo'lsa 5, yoqmagan bo'lsa 2 qo'yib ketinglar kommentariyaga. Hammang yaxshi ko'raman. Bizlar obuna bo'lib qo'yish yoddan chiqmasin. Kelsangizlar birgalikda palov yeymiz. Alinglar sizlar ham keyingi videolarda yana ovqatlar pishirib qo'ying.